Oy! Assalomu alaykum. Omonmisizlar? Hozir biz mana shunaqa ajoyib tabiat qo'ynidamiz. Ortimizda uychalar, bu yoqda o'rmon, tog'li joylar. Biz hozir Qirg'iziston Respublikasi Jalolobod oblasti Podsho ota qo'riqxonasini kirish qismida turibmiz. Mana bu biz turgan uychalardan 1 kilometrdan keyin qo'riqxonaning haqiqiy hududi boshlanadi. Qorni ko'ryapsizlar, havo juda ham toza. Bu yoqda soy o'tgan, atrofdagi tog'lar, archalar, emotsiya shunga yarasha. Endi men sizlarga ajoyib tabiatni ko'rsataman. Men sizlarga zo'r manzara ko'rsataman hozir. Mana. Har sani toshni qaranglar. Har sani toshdan chiqib turgan sumalak. Alhamdulillah, yetkizganingga shukr. Mana bu most, ko'prik. Bu ko'priklar ham shu qadim zamonlarda qurilgan. Faqat qadim zamon ham qanaqa? 30-40 yil oldin qurilgan. Zapis bormi? Zapis bor-a? Ay, gap yo'q. Sherik bilan kelishdi yaxshi tarafi operatoring bo'ladi-da. Xo'sh, mana bu joylardan ehtiyot bo'lish kerak, chunki yozda ham yog'ochlar ancha eskirib qolgan edi. Mana manzara. Mana bu kichkinagina uycha, bu yoqda ham uycha. Bu joyga kirish bepul, lekin bu yerga qarab o'tiradigan inson bor, o'shanga ko'ngildan chiqarib qanchadir pul berib ketishingiz mumkin yozgi kunlarida. Qish kunida bu yerda hech kim bo'lmaydi. Bitta sharti, bu yerga keladigan bo'lsangiz, bu yerga chiqindi tashlamaslik, daraxtlarni sindirmaslik, mana bu qurib qo'yilgan narsalarga ziyon yetkazmaslik eng asosiy sharti. Chunki bu joy xalqni, qirg'iz xalqining mulki. Ozor bermaymiz, ziyon yetkazmaymiz, maza qilib dam olamiz va yo'limizda davom ettiramiz. Endi men sizlarga sekin bir boshidan qisqa ma'lumotlarni berib boraman. Mana bu joyga kelib, yozgi kunidami, qish kunidami o'tirsangiz bo'ladi. Mana bu mozaikalarni qaranglar, bu o'sha Sovet ittifoqi paytida toshga mozaika qilingan arxar deydimi, kiyiklarni mana shu Podsho ota qo'riqxonasida yashaydigan kiyiklarni suratlari. Mana bu yerda ham yaqinlar bilan kelib o'tirsa bo'laveradi. Soyga qaranglar, ajoyibligini. Xo'sh. Endi men sizlarga yana nimani aytib berishim kerak? Bu yoqda kichkinagina cho'qqi bor. Mana o cho'qqi. O'sha cho'qqiga chiqib, bayroq yonida suratga tushsa bo'ladi. Bu ham bitta bu yerga kelishni yaxshi bir tarafidan. Endi mana atrofimizdagi tabiat. Endi men sizlarni bu tarafga olib o'taman. Mana manzarani qaranglar. Podsho ota soyi, Linskiy dacha. Nimaga Linskiy dachaligini men hozir sizlarga aytib ketaman.
Xo'sh. Mana bunaqa kamon shaklidagi ko'prikdan o'tiladi. Qirg'izistondagi eng odam havas qiladigan narsadan bittasi bu chiqindilarga bo'lgan munosabat. Har bitta dam oladigan mana bunaqa jamoat joylariga borsangiz bunaqa chiqindi quti qilib qo'yishgan. Mana bu joy haqiqiy yovvoyi tabiat deydimi? Mana. Xo'sh. Bu yerga kelib, mana bu joyda o'tirsangiz bo'ladi, bu yerda chiqib, bu yerda mana o'tirsangiz bo'ladi. Mana bu haqiqiy. Men sizlarga endi ertakka tushirib qo'yaman. Oldimizda ertak paydo bo'ladi. Xo'sh. Hammamiz ayniqsa men tengi insonlarda mana bu uychani yoshligida kinolarda ko'rgan. Buni ko'rsam rus xalqi hayotiga bag'ishlangan Sovet ittifoqida ishlangan kinolar ko'p hayolimga keladi. Ded Moroz deydimi, Ayoz bobo degan kinosi bor yoki Yalmog'iz kampirning uyi bor. Bilasizlar-a? Izbushka deydimi? Izbushka. Ortimda turgan izbushka, ya'ni uycha deydimi, Yalmog'iz kampirning uyi deymizmi? Ko'pchiligimiz buni Ayoz bobo degan kino deydi, adashmasam, unda bor. Keyin Yalmog'iz kampirga bilan bog'liq har xil multfilmlar bor. Dupagadida bor, bunaqa uy. Ertakka tushib qolgandek bo'lasizda buni yoniga kelsangiz. Hozir biz turgan joyda Linskiy dacha deydi. Nimaga Linskiy dacha deydi? Bu joyda Linskiy degan, ya'ni familiya, Linskiy degan familiya Sovet ittifoqi paytida Karvon, mana shu biz turgan, adashmasam, Karvon rayon bo'lishi kerak. Shu rayonda raykomi, ya'ni hozirgi tildagi hokimi deydimi bizning tilimizda, hokimi kolxoz, savxoz ishchilari kelib dam olishi uchun, hordiq chiqarishi uchun shunaqa joy tashkil qilgan. Mana bularni qurdirgan, ishchilar uchun dam oladigan joy qilgan va uni nomiga keyin Linskiy bo'lib qolib ketgan. Mustaqillik bo'lgan, mustaqillikdan keyin o'zgarishlar bo'lgan va bu yerda aytishlari bo'yicha Qirg'izistonda prezidenti Asqar Akayevning ayoliga yozgi rezidensiya bo'lib ham xizmat qilgan ekan, qanchadir payt kelib bu yerda dam olishgan bo'lsa kerak, chunki bu yerdagi tabiatni o'zingizlar ko'rib turibsizlar, ajoyib, haqiqiy miyaga dam beradigan, charchoqlar chiqaradigan joy bo'lganligi uchun balki mana shu joyda olib rezidensiya qilishgandir, lekin oradan muddat o'tib Asqar Akayev hokimiyatdan ketganidan keyin bu joy yana hokimiyatni o'zini balansiga olingan va xalqqa berilgan. Bu joyga hozirda kirish bepul. Bu yerga kiradigan odam kelib, yaqinlari bilan ko'p emas, ozgina dam olib, aylanib, nimadir yegisi kelsa yegulik yeb, ichkiligini ichib ketishi mumkin. Faqat sharti bitta, bu yerga zarar yetkazmaslik, daraxtlarga zarar yetkazmaslik. Shu xolos. Va bu yerga keladigan bo'lsangiz, hozir qish kunida bu yerda hech kim yo'q, bizdan boshqa. Chiqindi tashlamaslik kerak, birinchi asosiy qoidasi. Daraxtlarni sindirmaslik kerak va mana bu binolarga zarar yetkazmaslik kerak. Shu xolos. Va hozir men sizlarga izbushkani yaqinroqdan ko'rsataman. Mana aylantirib ko'rsataman endi sizlarga. Mana. Tepadagi derazasini qarang. Mana deraza ham. Buni bo'yalmaganligi ham bir o'ziga xosda. Hozir buni oppoqqa bo'yab qo'ysangiz, manzarasi mana bu tabiiylik eski holatdaligi yo'qolib qoladi. Lekin qarang, kamida 40 yil bo'lgan bo'lsa kerak buni qurilganiga. Biladiganlar buni ham yozib ketinglar, qachon qurilganligini.
Mana bu adashmasam o'sha pech deydimi, uy isitish uchun qilingan paravoyda trubasi bo'lishi kerak. Adashmayotgan bo'lsam, adashgan bo'lsam buni ham yozib ketaverasizlar. Orqa tarafi izbushkani, bu yoqda esa ajoyib tabiat. Oralaridan o'tib, bu tarafdan ham sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Mana bu taraf toqqa qarab chiqib ketadi. Bu tarafda esa podshoh ota qo'riqxonasi. Asli biz hozir yurgan joylar podshoh ota qo'riqxonasini bufer zonasi deydimi? Qo'riqxonalarni bilsanglar, bufer zonasi bo'ladi. U joyda ham o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Ana shu qonun qoidalar asosida bo'lgandan keyin haqiqiy hamma narsa taqiqlangan, ovlash, daraxt kesish, o't yoqish, shunga o'xshagan narsalar taqiqlangan qo'riqxona bu yoqda boshlanadi. U yoqda ayiqlar bor, kiyiklar bor, bo'ri bor, tulki bor. Kecha aytishdi, imkon bo'lsa bizga aytamiz, videolarini tashlab beringlar deymiz. Biz yotgan joyda bolalar ovqat qilib tursa, yoniga tulki kelibdi deymish. Tulki kelib, ular bergan nonni, boshqa narsalarni yeb ketibdi ekan. Uni ham agarda videosini tashlab berishsa qo'shib yuboramiz, yolg'on bo'lmasa. Mana atrofdagi manzarani ko'rib turibsizlar. Mana endi men izbushkani yoniga yana qaytib kiryapman. Mana bu joyda ko'rib turgan bo'lsanglar, mana bu hashaylar titilgan, boshqa bo'lgan bu narsani yovvoyi cho'chqa, to'ng'iz deydimi? Ana shu qilib ketgan. Chunki bu yerga kelayotganimizda bir itni boshqani izi yo'q edi. Qorda hech qanaqa izi yo'q edi. Bu aniq bu joyga o'sha to'ng'izlar, yovvoyi cho'chqalar kelib, titib, nimadirlar yeb, tirikchilik qilib ketgan. Mana yana izbushkani yoniga keldik. Mana yana maza qilib ko'rib olinglar. O'zim maza qilyapman-da, sizlarga ham ilinay dedim. Mana sheriklarim ham maza qilishyapti, videoga kontentlar olishyapti. Buni ozgina ta'mirlab, chiroyli pechka qo'yib qo'yilsa, qishda turist qabul qilsa bo'ladigan joy. Lekin ishlatishmaydi. Asli bir tarafdan odam ko'p bo'lmagani ham yaxshi, bunaqa tabiat joylarda tabiatga zarar yetadi. Yaxshisi kamroq odam bo'lgani yaxshi.